Shomurodov keyingi o'yinga tayyorlanmoqda. U darvozaga zarba berish bo'yicha ham alohida shug'ullanyapti. Maqsad aniq. Genoa klubi A seriyadagi keyingi o'yinni 24 yanvar kuni o'z maydonida Kaliariga qarshi o'tkazadi. Genoyaliklar ushbu bahs uchun tayyorgarlikni boshlashdi. Klub matbuot xizmati jamoaning tayyorgarlik jarayonidan fotolarni taqdim etdi. Unda biz uchun ahamiyatlisi Eldor Shomurodovning qay tarzda shug'ullanayotganligidir. Hamyurtimiz jamoaviy mashg'ulotlarda qatnashdi va darvozaga zarba berishga ham e'tibor qaratdi. Assalomu alaykum, men Ramazon Temirqul jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota. Masalan, charchaganingizda vaselinni qayta formani tiklash uchun Alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulotni xarid qilsalaring, u mahsulot sizlarga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini 100% pullaringizni qaytarib beradi. Runi: Manchester United ushbu mavsumda yo'q chempion bo'ladi. So'nggi bir necha yilda Manchester United Premier Liga chempionligi uchun kurashishga tayyor emasdi. Hozir esa jamoa tarkibida Bruno Fernandes va Edinson Cavani singari futbolchilarning borligi ularga chempionlik uchun kurashish imkoniyatini berdi. Bu futbolchilar MU'ga g'oliblik ruhini qaytarmoqda. MU hozirda APL chempionligi uchun kurashyapti. 6 hafta avval yordamchilarim bilan suhbatda Manchester United shu mavsumning o'zidayoq chempion bo'lishini aytgandim. Bu borada fikrim o'zgargani yo'q. Paul Pogba'ning jamoa o'yinidagi ta'siri katta. Bruno Fernandes va Edinson Cavani'ning maydonda ekani unga bo'lgan bosimni kamaytiradi. Bu esa Pogba'ga bor mahoratini ko'rsatishga yordam beradi degan Runi. FIFA va UEFA Yevropa Superligasini tan olmasligini e'lon qildi. Ushbu turnirda to'p surgan futbolchi FIFA bayrog'i ostidagi o'yinlarga qo'yilmaydi. Ommaviy axborot vositalarida tarqalayotgan Yevropa Superligasini tashkil etish g'oyasi haqidagi gap-so'zlar ortidan FIFA va 6 ta konfederatsiyasi ushbu musobaqa FIFA va boshqa konfederatsiyalar tomonidan ham tan olinmasligini yana bir marta qat'iyan ma'lum qiladi. Bunday musobaqada to'p surgan futbolchining FIFA bayrog'i ostida o'tadigan har qanday turnir va yirik musobaqalarda ishtirok etishiga yo'l qo'yilmaydi deyiladi FIFA saytidagi umum bayonotda. FIFA konfederatsiyalar ustaviga ko'ra har qanday futbol turnirlarini ushbu tashkilotlar tomonidan tan olinishi yoki ular shafiyligida o'tishi belgilangan. Zidan ba'zi futbolchilar bilan janjallashgan. Real bosh murabbiy Zinedin Zidan 3 oydan beri Qirollik klubining ayrim futbolchilari bilan gaplashmayapti. Bu haqda ispaniyalik jurnalist Jose Felix Diaz ma'lum qildi. Diazning so'zlariga ko'ra, Zidan ba'zi futbolchilar bilan janjallashgan. Jurnalist Zizoning Realdagi vaqti nihoyasiga yetayotganiga, ayniqsa so'nggi paytlarda Atletik va Alkayanodagi mag'lubiyatlar fonda bunga ishonch bildirmoqda. Diaz Zinedinni ushbu mavsumda Realdan ketishiga ishonmoqda. Agar bu amalga oshmasa ham, Blanks yozda albatta yangi murabbiy olib keladi. De Bruyne qancha muddatga safdan chiqqani ma'lum. Manchester City xavbeki Kevin De Bruyne Aston Villaga qarshi bahsda jarohat olgan. Belgiyalikning sonda muammolar yuzaga kelgan va 2-3 hafta davomida jamoasiga yordam bera olmaydi. De Bruyne 7 fevral kuni Liverpoolga qarshi muhim bahsni o'tkazib yuborishi kutilmoqda. Tedesco Grunovning boshqa futbolchilarda yo'q xislatini aytdi. Spartak nima qilmoqchi? Qishki transferlar davrida har bir jamoadan o'zgarish va yangiliklar kutiladi. Joriy mavsumda Rossiya Premier Ligasida Chempionlik va Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurashayotgan Spartak birinchi navbatda o'z tarkibini tartibga solib olishi kerak. Bu jarayonda turli o'zgarishlar bo'lishi tabiiy hol. Legionerlar Spartakda doim muhim o'rin tutgan. Hozir ham jamoada umumiy hisobda 9 nafar legioner bor. Domenico Tedesco ularning biridan voz kechish kerak, chunki Rossiya Premier Ligasi reglamentiga ko'ra bir klub ko'pi bilan 8 nafar xorijlik futbolchini ro'yxatdan o'tkazishi belgilab qo'yilgan. Aynan mana shu limit tufayli ko'pchilik jamoa asosiy tarkibga kira olmayotgan o'zbekistonlik legioner Oston O'runovning ketishini kutmoqda. Qizig'i shundaki, Spartak rahbariyati ham yurtimiz transferini Robinga sotmadi. Bundan tashqari Spartakning ayrim legionerlarga xorijdan takliflari bor. Balki klub xo'jayinlari voqealar rivojini kutayotgandir. Yana bir muhim jihati, jamoa bosh murabbiyi Domenico Tedesco Oston O'runovning boshqa futbolchilarda uchramaydigan xislatlari ko'p ekanini
ta'kidlamoqda. Yaqinda jurnalistlar undan hamma o'rinovning transferini tanqid qilyapti. Oston Spartakni kuchaytirishga ishonasizmi deb so'rashdi. Javob esa quyidagicha bo'ldi. Asosiy tarkibga kirish qiyin masala. Maydon markazida o'ynaydigan futbolchilarimiz o'rtasida raqobat juda kuchli. Qarang, zo'r o'yinchilarimiz qancha. O'rinov ancha yosh, u bor kuchini berib shug'ullanyapti. O'quv mashg'ulot yig'inlarini zo'r o'tkazyapti. Biz uning boshqalardan kuchli tomonlarini yaxshi bilamiz. Maydonning o'zida to'pni egallagan holda turli variantlar qidiradigan va raqibni birga bir holatda aldab o'ta oladigan o'yinchilar juda kam. Oston bu ishlarni yaxshi uddalaydi va shunaqa vaziyatlarni hal eta oladi. Biroq hozircha u maydondagi pozitsiyasini yo'qotib qo'ymoqda. Masalan, biz uni 10-chi raqam o'ynaydigan hududga tashlasak, u 6-chi raqam bajaradigan vazifalarga kirishib ketyapti. To'pni oldinga emas, yon tomonga uzatyapti. O'rinov raqib darvozasiga yaqinroq o'ynashi kerak. Agar shu hududda unga aniq pas oshirilsa, Oston ko'p narsaga qodir ekanini ko'rsata oladi. Uning jismoniy quvvati zo'r va energiyasi ko'p. Spartakda har bir futbolchi o'z imkoniyatiga ega bo'ladi degan Domenico Tedesco. Messining taqdiri kimlarning qo'lida? Kataloniyaning Barselona klubida katta o'zgarishlar kutilmoqda. O'tgan 2020-yilda klub prezidentligidan iste'foga chiqarilgan Jose Bartomeuning o'rniga kelgan yangi rahbar katta ko'lamdagi ishlarni amalga oshirishi kerak bo'ladi. Xo'sh, ushbu lavozimni egallash uchun kimlar da'vogarlik qilmoqda? Ular nimalarni taklif qilmoqda? Messining taqdiri qanday kechadi? Quyida aynan mana shu savollarga to'xtalib o'tamiz. Nomzodlar kimlar? Faqatgina 3 kishi: Juan Laporta, Viktor Font va Toni Freysha. Saylovlarda ishtirok etish uchun zarur bo'lgan imzolarni taqdim etishga muvaffaq bo'ldi. Laporta 10272 ta imzo to'plashga muvaffaq bo'ldi. Font 4713 ta, Freysha esa 2882 ta. Barsa prezidentligiga da'vogarlik qilmoqchi bo'lgan yana 6 nafar nomzod jarayondan o'ta olmadi. Xo'sh, kim o'zi bular? 48 yoshli Viktor Font Delta Partners kompaniyasining ham muassisi va bosh direktori hisoblanadi. Kompaniya strategik konsalting, korporativ moliya va telekommunikatsiya, ommaviy axborot vositalari hamda texnologiyalar sohasiga ixtisoslashgan. Shuningdek, u Ara gazetasining ham muassisi va direktori hamdir. Font uzoq vaqtdan beri Barselona bilan bog'langan bo'lib, 2010 va 2015 yillarda bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida ham qatnashgan. Ammo o'z nomzodini ilgari surmagan, u hozirgi saylov kampaniyasini 2018 yildayoq kelajakka ha shiori ostida boshlagan. Font jamoasidan taniqli tennischi Rafael Nadalning amakisi va uzoq yillik murabbiyi Toni Nadal ham o'rin olgan. 58 yoshli professional advokat Juan Laporta esa 2003-2010 yillarda Barselonani boshqargan va hozirda imzolar soni bo'yicha bo'lajak saylovlarning favoritiga aylandi. Uning shiori: Biz Barsani sevamiz. Dekabr oyida u Madriddagi Santiago Bernabeu'dan 150 metr uzoqlikdagi binoga ulkan banner joylashtirib, unga o'z portreti va Siz meni yana ko'rishni xohlaysiz yozuvini tushirdi. 52 yoshli advokat Toni Freysha 2015 yilda Barselona prezidenti lavozimiga nomzodini qo'ygan, ammo u o'shanda 4-chi o'rin bilan kifoyalangan. Freysha o'z kompaniyasini Barsaga sodiqmiz shiori ostida ilgari surmoqda. U Barselona direktorlar kengashida Laporta, Sandro Rosell va Jose Bartomeu rahbarligida ham bo'lgan. Ular nimalarni taklif qilyapti? Fond Barselona sobiq sardori Xavini jamoaning bosh menejeri sifatida ko'rmoqda. Jordi Cruyff esa sport direktoriga aylanadi. Yoshlar sektorining sobiq rahbarlaridan biri Xavi va Carles Puyol singari futbolchilarning karyerasini boshlab bergan Juan Vila ham ma'lum lavozimni egallaydi. Fondning biznes rejasi audiovizual kontent va kibersport kabi yangi daromadlarni o'z ichiga oladi. Laporta Yohan Cruyffning falsafasini afzal biladi. Ushbu falsafa bilan biz yana g'alaba qozonishni boshlaymiz. Bizda g'oliblik ruhiyati bor va biz Barsaning yana quvonch ulashishi uchun juda ko'p mehnat qilamiz, deydi u. Laporta Leo Messi bilan aloqalari juda yaxshi ekanligini va argentinalikni jamoada olib qolish eng ustuvor vazifalardan biriligini ta'kidlaydi. Iqtisodiy siyosat nuqtai nazaridan Laporta qarz majburiyatlarini chiqarishni istaydi. Aynan shu orqali Barselona hozirda jamoaga kerak bo'lgan likvidlikni olishi mumkin bo'ladi. Freysha esa klub yo'qotgan qadriyatlarni tiklamoqchi. Shu jumladan La Masia Barselona akademiyasining chayqalgan pozitsiyasini ham. Agar u saylovda g'olib chiqsa, Luis Carreras sport direktori lavozimiga tayinlanadi. Bundan tashqari Freysha Neymarni qaytarish fikrini umuman ma'qullamaydi. Neymar barcha uslubiy parametrlarga javob beradi, ammo u klubdagi faoliyat davomida namoyish etmagan ko'plab
boshqa xususiyatlar ham mavjud degan braziliyalik futbolchi haqida fraycha. Shomurodov Juventusga o'tadimi? Genoa prezidenti javob berdi. Odamlar Skemakka haqida ko'p gapirishayotgandan xursandman. U jamoamizda qoladi. U klubimizda bo'lsa, boshqa hujumchi qidirish haqida o'ylamayman. Men Shomurodovni ham jamoada olib qolmoqchiman. U Genoaga yaqinda keldi. Boz ustiga Juventus eldorini so'ramadi. Jamoamizning musobaqa jadvalidagi holatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, hozir kimnidir sotish haqida o'ylamayapmiz dedi Genoa klubi prezidenti.